Ko'rsatuvimizga murojaat qilgan Salohiddin Zokirov 2021 yil yanvar oyida elektron auksion orqali yutib olgan yerini bir yildan buyon ololmayotganligini aytmoqda. Tenderga qo'yayotgan payti yo'q edi, lekin menga qaror chiqqan payti foyda bo'ldi. 2 oy ichida foyda bo'lyapti. Tenderdan yutib olgandan keyin kelib turib, bular aylantirib, fuqarolarni qo'shib menga chiz berib ketyapti. Bu yerda 200% yurist bilan kadastrda agentlikni xatosi bu yerda. Tenderga qo'ygan, men tenderdan 30 bor bilaman, yutib olganman men. Tadbirkorning aytishicha, hokimlik vakillari o'lchab bergan vaqtda uylarga 15 sotiqdan yer ajratib berilgan, ammo fuqarolar fermerga tegishli yerni 60dan 80 sotiqqacha egallab, o'zini hududiga kirgizishyapti. Yuqat kameraingni, yuqat kameraingni. Maktabingga boringda sen iflosda. Sen nechiga boramaysan? Fuqaroning aytishicha, ular uylarni 10 yil oldin qurishgan. Men shu uy meniki. 2012 yil uy qurganman. Bu yer 2020 yil 25 dekabrda fermer bu yer olyapti. Uyni quritganingizda biron bir fermerdan olganmisiz, hokimiyatdan olganmisiz? O'zimizdan, men ilgari ota-bobomdan qolgan ilgarini o'zimiz bug'doy noxa tegib egallab yurgan joyimiz. Sizni yeringiz uchun fermer soliq to'layaptimi, o'zingiz ham soliq to'layapsizmi? Yo, bilmayman ya. Fermer soliq to'layapti bu, yani bilmayman. Soliq to'lamaysizlar 10 yil davomida? Yo'q. Nizolar sabab hokimlik 3 oy o'tib yerni tuman zaxirasiga qaytarib olgan, ammo sud hukmi bilan yana tadbirkorga qaytgan. 20 yil 25 dekabrda beryapti. Uji yanvar, fevral, mart yarmigacha muzgarchilik. Uni juda yaxshi bilasizlar. Yuristlar hamma biladi. Men 2 oy ishladim. 2 oy ichida 2ta ishchi o'rin yaratdim. Artizan qozdim. Mani da shuncha daraq yekdim, 2 oy ichida olyapti. Tenderni 1 yil davomiga cho'zib beryapti, tenderga qo'yib beryapti yerdi. Tenderdan keyin tendergacha bular yana 2ta murid, 4ta murid foyda bo'lyapti. Murojaat egasining esa murojaat qilmagan tashkiloti qolmagan, ammo uni dardiga darmon topilmayapti. 2020 yil 25-chi haqiqatdan bu qaror chiqqan. 2021 yil mayda olib qo'yiladi, chunki o'sha paytda hech qanaqa ishlar amalga oshirilmagan. Keyin bu kishi haqiqatdan Samarqand tumanlararo ma'muriy sudiga ariza bergan. Arizada haqiqatdan bu kishini arizasi qanoatlantirilgan. Lekin biroq tuman o'sha paytda ijro etilgan paytiga kelib, haliki tuman shahar hokimlarining vakolatidan yer berish bilan bog'liq bo'lgan qarorlar olib tashlandi. Kattaqo'rg'on tumani majburiy ijro byurosi rahbari ham va'da berib vaziyatdan chiqdi. Kecha 13 kimga bizga ijro kelib tushyapti, kirim bo'lyapti. Egalariga bormadi. To'g'rimi? Masalan, hozir hech qanday harakat bo'lmagan. Biz qabul qilganmiz. Qonun oldida fermer haq ekaniga shubha yo'q. Faqat uning huquqini tiklash uchun boshqalarning noqonuniy qurilgan bo'lsa-da, uyi buzilishiga to'g'ri kelyotgandek. Kadastr agentligiga murojaat qilgan, kadastr agentligi hal qiluvchi qaror chiqqan, buzilish to'g'risida. Masala chigal, lekin yechimsiz emas. Xolis xulosani esa mas'ullar berishiga ishonamiz. Bu kun Chingiz Norqulov, Masrab Ulashev, Samarqand.